Keyingi yillarda respublikamizda jahonda namuna qilib ko'rsata oladigan ko'plab bunyodkorlik loyihalari amalga oshirilib, ko'rkam va zamonaviy turar joy binolari, ijtimoiy soha obyektlari, madaniy-maishiy obyektlar, ko'priklar va yo'llar qurilmoqda. Jumladan, bugungi kunda faqat Toshkent shahrining o'zida O'zbekiston Respublikasining investitsiya dasturi bo'yicha qurilish-montaj ishlari olib borilayotgan obyektlar soni 288 tani tashkil etadi. Arxitektura va qurilish sohasidagi faoliyatni samarali amalga oshirish maqsadida qurilish ishlarini bajarishda o'rta bo'g'in kadrlari hamda ishchi kasb egalariga ehtiyoj tobora oshib borayotganligi, kasb-hunar ta'limi darajasida kunduzgi, kechki va sirtqi ta'lim shakllarida buyurtmalar profili bo'yicha kadrlar tayyorlash hamda soha mutaxassislari uchun malaka oshirish o'quv kurslarini Toshkent shahrida faoliyat olib borayotgan zamonaviy moddiy texnika bazasiga ega bo'lgan Toshkent qurilish-kommunal kasb-hunar kollejida tashkil etilishi rejalashtirilgan. Toshkent qurilish-kommunal kasb-hunar kollejida mutaxassislar tayyorlashda ish beruvchilarning joriy va istiqboldagi ehtiyojlarini inobatga olgan holda ta'lim yo'nalishlari uyg'unligiga erishish, ta'lim muassasalari bitiruvchilari mehnatidan tarmoq, hududiy va maqsadli loyihalar portfellarini inobatga olgan holda foydalanishni yaxshilash maqsadida, shuningdek 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasining rivojlanishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida mamlakatimizda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishning ustuvor yo'nalishlariga hamda xalqaro standartlar talablariga mos keladigan ta'lim tizimini yaratish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Toshkent qurilish-kommunal kasb-hunar kolleji arxitektura va qurilish sohasi bo'yicha kasb-hunar ta'limining davlat ta'lim standartlarini ishlab chiqish va me'yoriy hujjatlarni tayyorlashda respublikamizda tayanch ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Kollejda quyidagi vazifalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Birinchi, ish beruvchilarning ehtiyojlari va takliflaridan hamda xorijiy tajribalardan kelib chiqib, o'rta bo'g'inning mehnat bozorida talab etilgan malakali kichik mutaxassislar tayyorlash. Ikkinchi, tayyorlanadigan mutaxassisliklar bo'yicha korxona va tashkilotlar bilan birgalikda yangi malaka talablarini ishlab chiqish. Uchinchi, iqtisodiyotning real sektoridagi tarkibiy o'zgarishlarni hisobga olib, mehnat bozorini muntazam o'rganib, tahlil qilib borish. To'rtinchi, o'quv adabiyotlari bilan ta'minlash mexanizmini yaratish. Beshinchi, moddiy texnik ta'minoti boyitib, zamon talablari asosida yangilash choralarini ko'rish. Oltinchi, internet orqali xorijiy mamlakatlar ta'lim muassasalarining pedagog xodimlari va malakali mutaxassislari tomonidan yaratilgan adabiyotlar bazasini yaratish va ta'lim jarayonini doimiy ravishda takomillashtirish. Yettinchi, kollej bitiruvchilariga diplom bilan birgalikda egallagan kasblari bo'yicha razryad berish. Toshkent qurilish-kommunal kasb-hunar kolleji boy moddiy texnika bazasiga ega bo'lib, bugungi kunda o'quvchilarning puxta bilim olishi, kasb-hunar sirlarini mukammal egallashlari uchun kerakli barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Arxitektura yo'nalishida tahsil olayotgan yoshlar qurilish loyihalari haqidagi dastlabki tasavvurga ega bo'lishlari uchun mazkur darsni o'zlashtirishlari lozim. Turli predmetlar, geometrik shakllarni, ko'rinishlari, soyalarni aks ettirish o'quvchidan diqqat, e'tibor va sabr talab etadi. Loyihalash darsida o'quvchilar binolarning chizmalarini yaratishni o'rganadi. Bunda qurilajak imoratning turli tomonlaridan ko'rinishi, yo'laklari, eshik derazalari, isitish va sovutish tizimlari to'liq rejalashtiriladi. Ustozlar ko'rigidan o'tkazilgan va qoniqarli deb topilgan loyihalar asosida o'quvchilar bino va inshootlarning maketini yasaydi. Kollejda o'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida 7 ta o'quv ishlab chiqarish ustaxonalari tashkil etilgan. Bular: umum qurilish ishlari ustaxonasi, suv ta'minoti ustaxonasi, gaz ta'minoti ustaxonasi, duradgorlik ustaxonasi, elektr gaz payvandlash ustaxonasi, pardozlash ishlab chiqarish ustaxonasi va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish ustaxonalari mavjud bo'lib, bu ustaxonalar Koreya va Germaniya davlatlarining imtiyozli kreditlari asosida keltirilgan jihozlar bilan ta'minlangan. O'quvchilar egallagan nazariy bilimlarni amaliy jihatdan mustahkamlaydilar. Suv va gaz ta'minoti, kanalizatsiya tizimlarini montaj qilish hamda ta'mirlash yo'nalishida tahsil olayotgan o'quvchilarning
amaliy darslari mana shu o'quv ustaxonasida olib boriladi. Hozirgi kunda sohada qo'llanilayotgan yangi texnologiyalarga aynan mos keluvchi ko'rgazmali qurilmalardan foydalanishni o'zlashtirish bo'lajak mutaxassislarni malakalarini oshirishida juda muhim. Kommunal tizimda sifatli xizmatga talab kundan kunga ortib borayotgani hech kimga sir emas. Ko'p qavatli uylarda yashayotgan aholini issiq va sovuq suv, shuningdek issiqlik ta'minotida uzluksizlikni hamda yuqori sifatni joriy etish bugungi kundagi eng dolzarb masalalar sirasiga kiradi. Mana shunday zamonaviy sharoitlarda ta'lim olayotgan yosh mutaxassislar ana shu masalalarni eng oson yechimlarini topishda katta madad kuchi bo'lishiga shubha yo'q.